şu Alistin çeşim edikende. Alo? Alisher boy, Alisher shef, sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Kinopchani bitta yozib qo'yaymiz, o'zi ochiladi u eshik. Siz xizmatingizdamiz? O, plyonkalarni 3000 dollarga qildirgan. Bunovi nimalarni ikkita boy bo'lganmiz Moskvada. Birinchisini atini aytmayman, hamma biladi. Ikkinchisi menmi? Maki. Ba, yugurman bo'lar. Ha, yordamchisin. Ö, men keldim, qarab qo'yasanmi? Shepim, sog'ligingiz yaxshi. Qoldim. Bizga shart emas, tur. O'p, oyligingni bermay qo'yaman. Ah, oylik nechi bu oylik? Assalomu alaykum. 400 ming rubl to'layman oyiga. Bitta o'pkanga 400. Hmm. Bir kunda 4 topsam bo'lar ekan, aka? Uka, senga 100 rubl ham yo'q-da. Men bittasiga o'ptiraman. Menga qarash bugun maza qilib olish. Majdachi senlarga. Davay. Shu ja unchalik qo'yorma? Ha, endi jim turib turaver, oshna. Endi bugun yayrasang, yayrabmiz-da, endi qo'yaver. Qo'lim o'p, qo'lim o'p deysha balobam. E, mohiydikini o'pib yurgansiz-ku. Endi mohiy u. E, qiz bolanikini o'pasiz, mushukkinikini o'pmaysiz. Mushukni o'pibsiz, g'alati bo'lsa kerak-cha. Ja g'alati bo'lmaydi hozir, mo'da o'pmagan. Bo'pti, hazilni yig'ishtir endi. Jon oshna, asal oshna. Joni oshna, ular qo'y o'rma. Bo'ldi, bo'ldi, chiqirma. Bo'ldi, bo'ldi, hal qilamiz, hal qilamiz. Bo'ldi. Nima deyapsiz? Rahmat. Yo, prosta oshna deb qo'ysangiz. Maza qilyapsizlarmi? Bo'ldi, davay, o'ynashyapsizlarmi? Ishqil, uqala, uqala. 300 ming dollar qilib qo'yaman oyligi. Pul ko'payib ketdi-da, iflos. Xona xona mashashib turibdimi? Xona, xona, yur, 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 oldimga tochib qo'y. Bo'ldi. E, maza qilib olish. Sekin iflos, ona qimmat olavi, milliardlarni o'ldirdi. Yaxshi, sizlar oshib olyapti. Oshib olyaptimi? 5 pulga oshib olyapti. Uy, uy, ko'rdi, qani ko'p taroqlar ketgan, ko'p taroqlar. Men. Qachon ketishasan o'zi? Ertalab. Toshlaymi? Ertalab sen ketasan. Uy, o'g'il qazang. Nima deyman shefga? Shefga aytasan, Alisher do'stlari bilan kelib deysan, men to'lab beraman. Ha, to'laysan, to'laysan. 11 yillik sinfdoshim, sen to'laymiz, to'laymiz. Bo'ldi, bo'ldi, oshna. Shef, shef qilyapti. Ol, ol. Sen emas, o'zimi shefim. Ol, bo'pti, ol. Alo, ha, shef? Hammasi joyida, men shu yerdaman, o'z. Yarim soatda kelasin. Bo'ldi, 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 o'zingni ko'ramanda. Ey, Alish. Ha? Shef yarim soat keladi. Kelar. Sen emas, shef, o'zim shefim. Men aytib kelyapti. Ha, nima qilamiz endi? Plan B. Plan B. Uyqu bo'l. Plan A ko'tarasiz. Hop. Bo'ldi. Bo'lishdi. Ketdik. Ey, bolalar, 1 minutga gap bor edi sizlarga. Jim turib turish. Jim turish. Nima gap yana? Boy bo'lib ketadigan paytimiz kelsa, Shohjahon aka. Nima bo'lib ketadigan? Boy bo'lib ketadigan paytimiz kelsa, o'ta kuchayib ketadi. Qanaqa? Xullas kelam, biz aktyor bo'lib berishimiz kerak, o'xshatib berishimiz kerak. Bizga hozir ssenariy yozib berishdi, biz ishchi rolni o'ynab berishimiz kerak. U jinni kelar ekan. U rostdan jinni ekan. Qani o'ylamaysiz? Nimaga? Ey, pul beraptimi? Yo, 100 ming rubl. O'ylab ko'r. Qancha bo'ladi? Tushundingmi? Ya, ko'pgina pul bo'ladi. Tasavvuringni ham sig'dira olmaysan. Xullas kelam, bitta narsani bilib ol. Shuna keladi. Seni shapaloq urib olsa ham, jiddiy jinni deyapman. Jinni. Jinni. Yurolama, jinni rostdan. Rosta biz ishonishimiz kerak, aka, ko'ngilni olishimiz kerak. Shuni tushundingmi? Iloj borchi. Ashuni qo'lishimiz kerak. Boshliq bo'lagan. Ha, boshliq, shep. Menga ham sen shep passan desa, to'g'ri, siz zo'rsiz deyman. Tushunishdingmi? Ashunaqa, 100 million, 100 million rublda endi. Davay, o'zimiz shiyo.
Bu şilaka bırak bula vuradı. Yaman teybendi mi? 100 bin rubl hürmeti de. Ha 100 bin rubl. E merke de ben bitti dokupayım ya. Ha. Yoo koyu vur. Ha. Sonra iki. Tamam kalenes. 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 Шах! Да. Иди сюда, быстро! Да, шеф. Че это? А, мой, наверное. Точный? Да, да. Мой. Зачем мой кабинет это взял? Ну, случайно, наверное. Извините. Что-то не то, блин. Все нормально. Еще да. Раз. Ага. Без меня. Заходишь? Угу. Ты тоже в воле. Где? Где вот который друг? Давай. Shahmat shim birinchida aka Zeniti pajalosta meniki. Вот aka uni iloji bo'lsa bir ko'zga surtib berasiz bitam joyga kelib turib. Вот вкусный. Хорошо? Вот. Спасибо. Hech qanaqa huzur yo'q bu yerda. Aka, olsangiz mana ovi bilet toshlaringizni mana bu ofisingizga olasiz. Oshnam ko'chada qolmaydi, o'zim ep. Aka siz jinn bo'lsangiz sizdan ham o'tgan jinni men aka. Men qizil ishton kiyib yurgan bolam aka. Boshoga voy. Asabimga vasha tegmaydi, tushundingizmi? Ketdi, alish. Osiz ishingiz olasizmi? Billar toshingiz olasiz, tushundingizmi aka? O toshlaringizni o'zingiz o'ynab o'tiring keyin, tushundingizmi? Chilavna qilib beraymi aka mana, uroq-uroq ko'kartirib beraymi shu? Bes, ketdi, bo'l yur. Sen uchun gapir. Mo'moy. Jerik beyapsan? Maza qilib o'tiribsan. Nima yo'q, borasan bolalar? Endi boshla. Chay zo'rdi ekanda shunga bolalar bilan. Mana u domlik altini so'rashuvni berib, senda achingi borib naqillaydi endi nima? Ha, maza qildim. Seni deb ishdan ham haydalib ketdim. O'zing yoting bo'lmagan ekan. Avvalini qara. Dachada ham ishlaysan, a? Zo'r ish top beraman senga. Qani ishlaydi, qani to'g'ri gapiryapti. Bitta odamni siz qoldirdi, alash. Senga ishlab borib biz. Adasha, bitta emas. To'rt odamni siz qoldirdi. To'rt odam. Balan ketyapti, nima deyoding? Ha, betimga tuprasanlar deyoding. Qayeringa tupuray ayt endi. Ne tupurib beraman? Olay joyiga tupuraver, mo'jal to'ra olmaysan. Topamiz. Aka, aprel vochchilik bo'lsa bo'ldi. Aka, sen ham ish to'g'ri gapirmaysan ekanda. Qanaqa aprel vochchilik? Mayna vochchilik bo'ladi. Qani oldingi lozdi. Qatir o'g'li oldi. Bo'pti, bolalar. Alishda ham aybi yo'q. Peshanada borini ko'ramizda. Bo'lish kerak ekan bo'lyapti-da endi. O'tirimga ketib qo'ydi. Ayb mana shunda qanaqa bunda ayb bo'lmaydi. Endi men qila olmaymiz bo'lish kerak ekan bo'lyapti. Endi nima qilamiz endi? Bo'lish kerak. Pul yo'q, ish yo'q, ish yo'q. E ma bola ne ish? Bo'l. E bu bola ham to'g'ri gap ekan, gapirgandan keyin. E? O'zlaringiz. E? Bir so'm pulimiz qolmagan bo'lsa kerak-da, kerakmi-da, bo'lmaydi, bo'lmaydi, yo'qmi ketib nima bo'lyapti u? Bo'lmaydi ketyapti. Yalish. Finalni ketdi to'g'risi. Etota telefonim jinlayapti. Alo. Ha, salish TikTokermi? Ha, qaysi ismga? Yaxshi topadi bu. Xotamgami? A bo'ldi aka. $100 aka. Bitta ismga archimiz $100 bo'lib qolganda aka. Ha bo'ldi aka. Hacha puri qilib beramiz aka. Gilos lozim qilib beramiz aka. Tuyi beramiz aka. Jillipi qilib beramiz aka. Jinchiroq qilib beramiz aka. Tuzukmi, qattiqmi, vashir ruchnoymi, nima bo'lish kerak aka? Aka o'zimiz kasb bu. Bo'ldi, davay. Kartani tashlang aka. 800 1204 46 48 67 87. Bo'pti, davay. Ha, Abdurashid Alisher chiqardi, bo'pti. Ashayda $100. Kim ham TikToker ishanadi? O bu ham yana maynavatchilik qilyapti. Bu ham holva. Mana nima deb keldingiz? Ne pul çıktı? Pul çıktı. Ne pul çıktı? Balans papa öyle. 7000 rubl. 6 ya 6900 rubl. Ha 100 rubl lazım ki bak. Mana. Maki. Bor. Maki, menga qara. 1 metr yeta olmay qolgan. Mana ko'r. Harakatdan da bu. Biz seni harakat qildirmasak, qadam bo'ladi bu. To'xtab turishasanlar endi. Ve hatam eke kattıgım eple bomeydi gönü kızlar küyüdürgisi vahşiyge çürlüyor çoğuyuz oturup türgisi var ya kızlar sizi ki ercimene kıveri yaptık ya eke odamını meyke boyun öngütü veriyaz kırkı veriyaz eke vahşiyesi uğurları
Aka dollar tupuryapsa ekan, gapirsiz ham aka, gapdi va jimmali bo'lib ketibdi joningizdan aka. Ukrasapchiligingiz qaray, aka raddomda qizlar chachini kalga oldirayotgan otam aka, otam aka deb turib, aka vashcha siz hurmatda aka siz ham epil olmayapti. Epil olsa vashcha kuydiringiz kindirim. Ilhom aka vashcha o'tib ketibsiz-u, qayningiz erkatoy ekansiz, vashcha ham kuydiringiz, vashcha ham shunday kuydirgi raddomlari talash o'tib ketibsiz-u. Qizlar sizni bor, iloji bor, shunday qador shu chachini kalga Ilhom aka deb yuboryapti, vashchasi yo'q. Hurmatdasiz, qalay mana. Zo'r. Voy, mana 96larga bor. O 96lar vashchasizlar, sizlar kuydirgisizlar, oma talpalarni bollasizlarni ko'r 96larda shpagat ko'rdik. Bu 96ni inson ura olmagan qattiq, qalay. Balasiz. Mana shu ulatgan restoranga boramiz. Restoranga borgandan keyin shunday bor turib. Restoranga boramiz. Xullas kelam, leboy ovqatingizni tushundingmi? Faqat 100 dollar nosh yeyish uchun kerak emas, tushundingmi? Kartani ola olasiz. Shuning uchun biz bir banka bitta qilib 100 dollar pulimiz bor. Ha, ketdik. Sen ushlab yuraverasan, qani olding buni? O'yda Qo'rg'on tepali aka ekan, Anjandanman men. Anjandanmisiz dedi. Ha. Qo'rg'on tepadan ekan. Nima ekan bu? Bu ana zo'r paypoq ekan, Jahon Sox degan paypoq ekan. O'zimiz Anjandan chiqyapti. Qani? Zo'r paypoq ekan, o'ta qimmat ekan. Shunga uka mendan sizga sovg'a qiynalib qopsizlar, ko'chada qolib ketdik aka deb o'zim berdi. A shuni pulini bermayapti-da undan ko'ra. Paypoq bersin deb men olardimmi? He, bu paypoq qimmat paypoq ekan, 100% paxta. Odam sotaylik. Sotmaymiz buni. Sokin shahar tomchilab yomg'ir yog'ar. Kel go'zalim yonimga bir bor erkalab. Baxt tomon chorlar sokin shahar musiqasi tushkurdi gala o'zga cho'q qoradan hopanda semli multi kung fu panda oshig'i ko'p rosa sevganim anda kerakli joyda jangla o'tvandanmi uchun Mr. Bean rolida bo'ldim man uchun iltimos rapchaga borgim ba'zida sho'rligim yega boradi shunda ham kulaman yig'lama bo'ldi